bugün kadr ortı jarayonlari o'zgacha tus oladi. Çünkü obyektivimiz o'zimizga, ya'ni yoshlar telekanaliga qaratilgan. Yoshlar telekanali 1998-yilning sentyabr oyidan aynan shu nom bilan o'z ko'rsatuvlarini efirga uzatishni boshlagan. Hozirgi yoshlarga bir oz gapiruv, qochib qol. Ko'rsatuvimiz O'zbek televiziyasining 65 yilligiga to'g'ri kelgani bois, biz televiziyaning siz ilg'amagan jarayonlarini e'tiboringizga havola etishga qaror qildik. Rahmat senga qizim. Biz aynan kadr ortida ko'rsatuvlari jarayonida kamera qanday yig'ilishini ko'rsatganmiz, lekin kamera yig'ilish jarayonida nimalarga ahamiyat berish kerakligini, tasvirga olish guruhi qanday qilib joyiga chiqib ketishi, kimlar jo'natib yuborishligi haqida unchalik ko'p ma'lumot bermaganmiz. Mana hozir Yoshlar telekanali aynan kadr ortida ko'rsatuvini kamerasi yig'ilish jarayonini e'tiboringizga havola etmoqdamiz. Operatorimiz Saidakmal Xo'ja. Assalomu alaykum. Yaxshimiz, tayyormi hamma narsamiz? Demek bu operatörümüz Saidakmal Xo'ja, yollarda Mahliya Xon, ovoz rejissyorumuz, ovozni tekshirmoqdalar. Yaxshi eshitilyaptimi ovozim? Har doim shunaqa tekshirasiz. Endi bu texnika bilib bo'lmaydi. Agarda qandaydir nosozliklar bo'ladigan bo'lsa, shu joyni o'zida bartaraf qilinib, keyin tasvirga olish jarayoniga chiqish mumkin. Chunki u yerda nosozlik aniqlansa, bu yerga qaytib kelish kerak, vaqt yo'qotiladi. Endi ko'p ko'ngilsizliklar kelib chiqishi mumkin. Rejissyor assistentimiz bor bizni. Marhaba, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Odatda rejissyor assistenti tasvirga olish jarayonida ishtirok etadilar. Shu bilan birga hammamizdan barvaqt kelib, nima qilasiz, aytib bering. Men hayajonlanaman deb, Feruza. Hayronman nima? Bir kun bo'lmasang, ahvol shu. Bitta-bitta qilib chiqarib qo'yadi. Mana bizni ijodkorlar ham hayajonlanishadi. Har doim vaqtlik kelib zayevkalarni tekshiraman. Buyurtmalarimizni tekshiraman. Yetib kelganmi, yo'qmi? Bir kun oldin. O'sha kun emas, bir kun oldin tekshiramiz, hammasi joyidami deb. Operatorlarimiz, ekspeditsiyalarimiz, chiroqchilarimiz yarim soat oldin ogohlantiramiz, qaysi yo'nalishga chiqishini, mashinamizni raqamlarini aytib, taylab turishligini ogohlantiramiz. Agar kelishmagan bo'lsa, telefon qilib ham bezovta qilamiz. Yaxshi ham rejissyor assistentlari bor. Aziz teletomoshabinlar, kadr orti jarayonlarini aynan shu yerdan siz tomosha qilishingiz mumkin. Qarang, juda ham chiroyli bu yer. Garchi kadrda har doim ham ko'rinmasa-da, Navr informatsion dasturi ijodkorlari shu yerda joylashgan. Ularni siz bilan tanishtiramiz, ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Yaxshi yuribsizmi? Mana kadr orti jarayonlari ko'pincha g'ayrat ekan siz kadrda ko'rgan bo'lishingiz mumkin, lekin har doim ham kadrga chiqmaydilar-a? Albatta, endi har doim ham kadrga chiqavermaymiz. Asosan kadr ortida xizmat qilamiz. Nartay! Tatilvoz, men yoningdaman. Shu jarayonlar o'sha kadr ortidan informatsion jarayoni qaynoq nuqtalaridan g'ayrat ekanini ko'rishingiz mumkin. Ularning nafaslarini his qilasiz, ovozlarini eshitasiz. Aynan dastxat deymiz. Dastxatlari orqali berilgan axborot informatsiyani ko'rasiz. Davrda ishlash osonmi? Endi oson deb bo'lmaydi davrda endi. Davrda ishlash oson deb o'ylamayman. Endi informatsion dasturlarda bilasiz, axborotni o'z vaqtida yetkazish kerak bo'ladi. Ba'zida o'sha masalan 7 da efirimiz ketadigan bo'lsa, o'sha 6 da bo'ladigan tadbirni ham o'sha 7 da tayyorlab yetkazib berishimiz kerak bo'ladi. O'shaning uchun informatsion dasturni ozgina o'ziga yarasha o'sha mashaqqati, qiyinchiliklari bo'ladi. G'ayrat ekan aytmagan bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Aynan kechqurun soat 12 da, soat 1 da kelsangiz ham 1-2 ta ijodkorni shu yerda ko'rishingiz mumkin.
ular aynan informatsiyani tezkorlik bilan yetkazib berishga harakat qilishadi. Albatta, chunki informatsiyani kim birinchi bo'lib yetkazsa, o'sha marra o'shaniki bo'ladi. O'shaning uchun o'sha informatsion dasturlarda har qanday informatsiyani o'sha o'z vaqtida yetkazib berishga harakat qilamiz va o'sha davrda ham xuddi mana shu holatni kuzatishingiz mumkin. Boy aytganingizdek, kechqurun 7 da kelsangiz ham, kechqurun ertalab 8 da kelsangiz ham, 7 da kelsangiz ham albatta bitta muxbir yoki operator bo'ladi. Rahmat G'ayrat aka, charchamang. G'ayratingizga g'ayrat qo'shilsin. Demek ki bu yerde aynı davr informasyon dasturu tasvirçilere oturuşadı. Kramız nimalar qilishayotgan ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimi sizlar bola charchab yotsam? Sen yaxshi. Nima qilib o'tiribsizlar? Yo'qmi, syomka yo'qmi? Bor, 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 bor. Nechidan? O'zi davr informasyon dasturini bilib bo'lmaydi. Har qanaqa vaziyatda tez ketdik, joyga chiqish kerak. Mana shu ma'lumotni, informatsiyani ko'rsatish kerak deyshada. Mana bu yerdagi operatorlar tezkor tartibda ishlashadi. Boshqacharoq, ya'ni film ko'rsatuvda ishlaydigan tasvirchilardan farq qilishadi. Nimasi qiziq davrda ishlashdi? Qiziq jihatlari tezkorlik, shu borgan joyda o'sha joyga moslashishimiz kerak bo'ladi. Joyga moslashish kerak bo'ladi. Ham tez kerakli narsani, voqea hodisani tasvirga olish kerak. Menimcha davr informatsion dasturining operatorlaridan chaqqonlik, ziyraklik talab etiladi. Boshqa telekanal operatorlari ham turib olishadi, bilasizmi? Tochka deyiladi, o'sha nuqtani topib turish ham qiyinda. Qanaqa bo'ladi o'sha jarayon? Muxbir mayli, har qanaqa joydan ham borib turib, stand-up olishi, gapirib yuborishi mumkin. Mas'uliyat sizda. Orqadagi fonni ko'rishingiz kerak, mos bo'lishi kerak. Tezroq harakat qilish kerak bo'ladi. Shu oladigan narsani oldindan ko'rishimiz kerak bo'ladi. Shu tezroq harakat qilib, ulardan oldin shu yaxshi tochkaga turib olishimiz to'g'ri keladi. O'shanda eng chiroyli va eng kerakli kadrlar bizda bo'ladi. Voqealar bo'lganmi shunaqa jarayonda? Xo'p, voqeani aytmayman-u, men sizga aytmoqchi bo'lgan hozirgi bergan savolingizga bizda dasturda operatorlar bilan ijodiy yo'q, to'g'risini aytaman, informatsion deydi. Chunki tezlik bo'ladi, statistik kadrlar olamiz, tezlikda. Ijodiy ishlaydiganlar, mana bu yonimizdagi yana bitta xona bor, u yerda kanalli operatorlar. Bular endi ijod bilan ishlaydi. Bizda tezlik, tezlik, tezlik. Xalqqa biz tezlikda informatsiya yetkazishimiz kerak. Sizni ko'zingiz bilan ko'rishadi. O'sha voqeani, ha, har qanaqa voqea bo'lishi mumkin-a? To'liq ko'rishi qanaqa bo'ldi bu o'zi bu voqea? Tasvir telekanalda birinchi o'rinda turadi. To'g'rimi? Qiynalgan paytingiz ham bo'lganmi shunaqa paytda? Qiynalgan paytimiz ham bo'ladi. Nimaga? Ko'proq bizda informatsion bo'lganligi uchun davlatimizga har xil tashriflar bo'ladi, har xil mehmonlar keladi. Ularni endi shunaqangi olishimiz kerakki, har bitta detal, har bitta joyiga borganini shunaqangi ko'rsatib berishimiz kerak. Bo'ladi biz. Operatorlar. Muhitni yaratib berishimiz, ko'rsatib berishimiz kerak bo'ladi. Bizning jamoada turli holatlar, voqealar sodir bo'lib turadi. Asosiysi esa televiziya xodimlari mana shu vaziyatlardan mohirona chiqib keta oladilar. Ijodiy safarga borganman. Yevropaga borganman. Aeroportdan tushganman, shunda texnikalarim yonimda edi. Eng qizig'i ishchi birinchi kuni mani shtativimni o'g'irlab ketishgan. O'shandami? Ha. Aeroportdan tushishim bilan statifimni o'g'irlab ketishgan. Men senga ishonib, tarafini olib yuribman. Hoy. Keyin endi statif. Statif degani bu kamerani oyoqchalari bo'ladi, turib. Endi statif bilishadi. Oyoqchalarni o'g'irlab ketishgan barchasi. Endi qarang, u yerda bir 20 kun yurishim kerak. Endi qiyin, kamerani qo'lda ko'tarib yursangiz hamma narsa qimirlaydi. Hamma narsa. Chiroyli chiqmaydi ishingiz. Endi nima qilish kerak? Iloji yo'q, qo'lda ishlaysiz. Shu bilan eng qiyin kunim shu bo'lganda, qo'lda 20 kun kamerani ko'tarib yurgan. Qiynaldi. Kadrlar lekin endi yaxshi chiqqan, iloji boricha kadrlar qimirlatmasdan chiroyli kadrlar olib kelganman. Ishlasa bo'lar ekan, lekin mana shu paytgacha eng qiynalgan kunim shu bo'ldi. Esda qolarli kun ham. Bu ham javob berish kerak sizga. Berilgan statistikni o'zi qaytib kelganingizdan keyin. Qaytib kelgandagi oxirgi kuni shu yerdan sotib olganman. Ispaniyadan, Yevropadan statistik sotib olib. Voqeani sotib olsangiz bo'lar ekan.
Bahneyi satı olsam bölerdi. Şimdi rachyot pul verildi, rachyot talışım gereği bugün. Ya yali ya yali yok karşıma. Yali kap giderdim bu mesela. Pulsuz kap giderdim. Ey oğlum, bu pul bölerdi de. Hamma bala bana şimdi. Davr informasyon dasturini ko'rgansiz, uni turli xildagi tadbirlar, voqealar yoritiladi va mana shu voqealar qayerdan olinadi? Kim mana shu voqeaga chiqishi qanday hal qilinadi? Hozir bilib olasiz. Bu yerda mas'ul kotib o'tiradilar. Farhodgiz, Chorvogiz, Nuregiz, Divjogiz, Farhodgiz. Farhod aka, Dinmurodov. Assalomu alaykum Farhod aka. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Besh daq qo'ymadimmi? Tomoshabinlar davr informatsion dasturini ko'rishadi. Lekin aynan o'sha yerda yoritilayotgan mavzular ko'lamini, kimlar chiqish kerakligini, nima uchun bu mavzu yoritilishi lozimligi aynan siz tomonidan hal etilishini bilishmaydi. Ya endi topshiriq har xil bo'ladi. Suvni xususiyatlarini suv qilib ichib yuboribsiz-ku. Xo'p, ayting-chi, bu suv necha gradusda parchalanadi? Bo'ldi, bo'ldi, jo'natvoring. Qachon tayyor bo'ladi u material? Bo'ldi, bo'ldi, tez jo'natvoring, bo'lmasa efirga qo'yamiz, xo'p? Bo'ldi, xo'p. Rahmat. Namangandan muxbirimiz qilib qolishdi, shunga topshiriq bor edi bitta, tayyor bo'libdi material. O'shanga hozir jo'natayman dedi, albatta hozir jo'natasizdik endi. Feruzaxon, bu davrda ishlash juda bir ya'ni bir qanaqasi juda bir mas'uliyatli, o'z vaqtida juda ham bir murakkabdi. Ya'ni aynan mani qilayotgan vazifamga haqida gapiradigan bo'lsak, asosiy topshiriqlar hammasi menga tushadi. Nima? Voy. Ya. Ana. Ola. Ya'ni topshiriq ham har xil, bittasi siyosiy, bittasi madaniy. Masalan, unga muxbir ajrating, muxbirni kerak bo'lsa salohiyati, operatorni salohiyatidan kelib chiqib hammasini borgan, ya'ni aytmoqchi bo'lganman, muxbir bitta topshiriq berib, muxbir bitta syomkaga borsa, siz bir kunda 10 ta syomka oladigan bo'lsangiz, hammasida bo'lishingiz kerak uni. Chunki tasavvur qilish uchun muxbirga tushuntirib berishingiz kerak bu topshiriqni. Ya'ni shunaqa bo'lsa, shunaqa chiqadi. Ya'ni unga yetkazib bera olmasangiz, u yaxshi mahsulotni olib kela olmasligi mumkin sizga. Shuning uchun ya'ni telefon hech qachon o'chmaydi. Ya'ni 24 soat kechasi kunduz topshiriq bo'ladi, ertalabki topshiriqlar qoladi. Ya'ni 6 da chiqib ketish kerak guruhi, 5 da chiqib ketish kerak guruhi, aeroportdan mehmonlar keladi, har xil endi vaqt yetkazish kerak. Ya'ni uni texnikasidan tortib, buni odamgacha tayyorlab qo'yish kerak. Kech qolsa ham gapirasiz, ulgurmasa ham gapirasiz. Ya'ni agar o'zi ertaroq borib qolsa, o'zi ham aka men keldim, kimadi sizni mehmoningiz degan gaplarni eshitamiz endi. Ish shunaqa endi. Ya'ni o'z vaqtida shuning uchun ya'ni har doim ya'ni Telegramda onlayn bo'lib turishingiz kerak. Topshiriq bo'ladi. Rahbariyatdan boshqa joydan masalan undan tashqari har doim o'sha topshiriqni kerakli odamga yetkazib yuborish ham muhim. Tajribali jurnalist bor. Endi kelgan jurnalist bor. O'shanga qarshi masalan bog'cha tadbiri bilan Oliy Majlis tadbirini o'rtasida katta farq bor-ku. Mana shunga qarab kerak bo'lsa o'sha tajribasidan kelib chiqib tayinlaymiz, topshiriqlarni beramiz. Bundan tashqari, ya'ni bu faqat davrda bir ish bo'ladigan bo'lsa, bundan tashqari yana bir asosiy vazifam bor. Bu xabarimiz bor edi. Butun respublikada hamma, ya'ni plus Qoraqalpog'iston respublikasi hamma joyda o'zimiz muxbirlarimiz bor. O'shalarning boshlig'i men bir vaqt o'zida ular bilan ishlaymiz. Ya'ni butun respublikada nima voqea bo'lsa, desa bo'lsa, ularni yetkazishimiz kerak davrga. Buni mardu maydon dedilar. Xuddi shunday. Asosiy ishimiz shu, ya'ni undan tashqari ko'rsatuvlar ham kirib beradi muxbirlarimiz viloyatdagi. Ularni olib kelishimiz kerak, yoshlarni hayotda bo'layotgan o'zgarishlar, umuman hammasi haqida. Shu asosiy ishlarimiz shunaqa. Shunday ish olib ketsang, biring ikki bo'ladi o'g'lim. Barakalla. Sizlar yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling. Mana bugungi dasturimizni ham yakunlab oldik. Bilasizmi, televizorga chiqib, chiroyli bo'lib efir o'qish bu boshqa masala, lekin kadr ortida juda ham katta mehnat yotadi. Shu paytgacha chiqsam ham efirga har doim
har bitta efirdan oldin juda ham qattiq hayajon bo'ladi insonda. Hattoki 1-martda davrga kelib efir o'qigan paytim mana shu noutbuk shunchalik xol bo'lib ketgan hayajonlanganimdan. Qo'llarim ham terlab ketgan. Hammasi chiroyli va xalqimizga yetkazib berish uchun juda ham katta mas'uliyat atadi bu yerda. Bu sizga trolleybus emas. Davrga keladigan yosh jurnalistlarni, praktikantlar haqida gapiradigan bo'lsak, hammasi amaliyotchilar, amaliyotchilar haqida gapiradigan bo'lsak, ular hammasi keladi-da, bundoq ko'radi, boshlovchini ko'radi, jurnalistni ko'radi, masalan, muxbirni ko'radi-da, bu oson ekan deydi. Ozmoq, shabbaq tashlayman buni deydi, tez qilib tashlayman buni deydi. Keyin jarayon kirib olgandan keyin, oradan bir 2-3 kun o'tgandan keyin kelib, buni qanaqa qilib tezroq va osonroq o'rgansam bo'ladi degan savol tushadi. Ha, deb endi boshladingiz. Siz deyman, shoshmang deyman. Stand-up qurishni o'rganing deyman, orzuingiz bu sizni deyman. O'sha yig'irib o'tiradi, mikrofonni oldi, masalan, bir juft so'z aytsa, bir nima aytsa, ikkisimi chiqib qoladi yoki egasi qolib ketadi, gapirgan birinchi gap, ikkinchi gap to'g'ri kelmaydi, nima deyotganini bilmaydi, hayajoni bo'ladi, tajriba yo'qda. Shunga bu oson emas o'zidan o'zi chiqib mikrofonda turib olib televizorda gapirish. Ya'ni va oson ekan deb o'ylaydi. Bunga yillar kerak, yillar. Ya'ni bemalol o'sha har xil holatdan chiqib ketishlari ham bor-ku, masalan, oldin odam o'tib qolishi mumkin, boshqa jonli efir degan nimalar bor, to'g'ridan-to'g'ri efirlarda umuman bu narsa qiyin. Ya'ni jurnalistlarni ko'ramiz, bir kundan oldin 10-15 yil ishlagan odamlar bir kun oldin tayyorgarlik ko'radi, so'zini yozadi, nima deyman, nima qo'yaman, suhbatdoshim bilan qanaqa savol berishim kerak, hammasi tayyorgarlik bo'ladi. Ya'ni o'zidan o'zi bo'lmaydi, bunga tajriba kerak, yillar kerak-da. Bularni albatta bayon etish kerak. Sizning o'rningizda bo'lsam, doktorlik dissertatsiyasini yozishga o'tirardim. Mahsulotimizni tayyor ekranga tayyor holatga keltirish uchun albatta biz montajda buni eng so'nggi bosqichdan o'tkazamiz. Bu To'lqin Alibekov, Davr informatsion dasturining bosh muharriri. To'lqin aka biroz injiq, biroz qattiqqo'l, ko'pincha o'zimga o'zim nima uchun bu inson shunaqa ekan-a deb savol beraman. Qattiqqo'l. Qattiqqo'llikni so'zlardan o'rganganmiz. Ochig'ini tan olishim kerak. Davrga birinchi marta kelganimda, davrga yoshli paytlarimda so'zlarimdan o'rganganman. Chunki so'zlarimiz bizlardan juda qattiqqo'llik bilan talab qilishgan. Mana shu narsa bir necha yillardan buyon davom etib ketyapti. O'zimni ham ish faoliyatimda talabchanman. Mana shu biror bir maqsadni qo'ydimmi, o'sha narsaga erishmaguncha qo'yaman. Kun mobaynida ham informatsion dasturlarda qattiqqo'llik talab etiladi. Qachon yumshaymiz? Qachonki davr informatsion dasturi efirga chiqib, efirni yaxshi o'tkazib olsak, o'shundan keyin hammamiz o'zimizni yengil his qilamiz. Chunki informatsion dastur boshqa ko'ngilochar dasturlarga qaraganda qattiqqo'llikni talab qiladi. Shu narsani davom ettirib kelamiz. To'g'ri, xodimlar endi gohida aytishadi, to'g'ri tushunish kerak u narsani. Men ular bilan do'stman, hammasi bilan necha yillardan buyon birgalikda ishlab kelyapmiz. Buni to'g'ri qabul qilishadi, lekin men o'zimni unaqa qattiqqo'l deb hisoblamayman. Dabdala qo'yadiz lekin. Davr informatsion dasturini ajralib turadigan jihati boshqa informatsion dasturlardan u tomonlama katta farq yo'q. Bugun agar xohlagan tomoshabindan so'rasangiz, deyarli bir-biriga yaqin barcha informatsion dasturlar, respublikamizdagi eng yetakchi informatsion dasturlar ham va boshqalari ham. Bizlar ko'proq boshqa informatsion dasturlarga nisbatan yoshlar auditoriyasi bilan ishlaymiz. Yoshlar ishlari agentligi bilan, yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda ishlaymiz. Ko'proq yoshlar hayotida yuz berayotgan voqea hodisalarni, ular erishayotgan yutuqlarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Shu bilan birgalikda yoshlar tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlarga ham e'tibor qaratyapmiz. Chunki bu hayot, u narsadan voz kechib bo'lmaydi. Maqsad nima? Maqsad yoshlarni mana shu yomon yo'ldan qaytarish. Shu narsalarni qamrab olishga harakat qilyapmiz. Davr informatsion dasturida qiyinchilik xatoga yo'l qo'yib qo'yish.
en yomoni o'sha. Chunki biz informatsion dasturlarni ko'rgan odam ishonadi. Demak, mana televizorda ko'rsatdi-yu, lekin biz berayotgan ma'lumot yoki biror bir voqea xossa deymizmi, xato bo'lib chiqsa eng yomoni o'sha. Chunki biz qaysidir insonni, hayotini, taqdirini ko'rsatamiz, qaysidir inson to'g'risida ma'lumot beramiz. Lekin mana shu xato bo'lib chiqsa, gohida misol uchun aytishadiki, telefon ham qilib qolishadi. Mana familiyam unaqa emas, mana familiyam xato ketdi. Aynan o'sha paytda juda bizlarga qiyin bo'ladi, mana shunaqa holatlar paytida. Chunki hech kim ism familiyasi yoki bo'lsa qanaqadir xato yuz berishini xohlamaydi. O'sha sabab xodimlardan, muxbirlardan to'xtovsiz talab qilamiz. Iloji bo'lsa o'zi yozib bersin, o'zi gapirib bersin, aniqmi shu lavozimi to'g'rimi shu narsalar. Endi bu ish jarayonimizda kichik xatolar bo'lib turadi, biz undan qocha olmaymiz. Chunki hayotda baribir xato bo'ladi. Yoshlar seri kanali ma'naviyat bosh muharriyatida bugungi kunda juda ko'p asosiy loyihalar tayyorlanadi. Bu Hamza Jumayev, ma'naviyat bosh muharririyatining bosh muharriri. Hamzaki biroz jiddiy, ammo hazirlashishni ham maromiga yetkazadigan muharrirlardan biri. Bir kunda bizni 5 soatga yaqin jonli efirimiz bor. Osha interaktiv o'yinlar ertalabdan boshlanadi, kunduzi bor, undan keyin kunning ikkinchi yarmida bor. Mana shu ko'rsatuvlardan tashqari yana ijodiy tayyorlanadigan ko'rsatuvlar bor, jonli efirlardan tashqari. Umuman olganda Yoshlar telekanali ma'naviyat bosh muharririyatining ijodkorlari juda ham kreativ, juda ham bilimdon yoshlardan tashkil topgan. Bu jarayonda shaxsan men o'zimni o'sha jamoamga, o'zimizni o'sha muharririyatimizni ijodkorlariga to'g'risini aytganda erkin muhit yaratishga harakat qilaman, chunki ijodkor erkin bo'lishi kerak. O'zim ham masalan meni kimdir o'sha bularning yoshida bo'lgan paytimda kimdir meni yo'naltirsa, kimdir menga o'rgatsa, mana bunaqa qilgin deb o'sha chegaralarim belgilab bersa yoqmasa-da to'g'risi. Shu uchun men ularga hozir chegara qo'yishga yoki qanaqadir o'zi to'g'ri qizil hoshiyasi bo'ladi har bitta ishni, har bir mavzuni yoki har bir o'sha qonun qoidani o'zini faoliyatni o'zini qizil hoshiyasi bo'ladi. O'sha qizil hoshiyadan o'tib ketmaslik kerakligini aytaman, lekin fikrlash cheklovi yoki ijod qilish cheklovi deyarli bizda yo'q. Men hatto bosh muharrir masalan bo'lgandan keyin u har bitta narsani ko'rib ko'rikdan o'tkazib efirga berish kerak, boshqa har bitta titrni ko'rib efirga berish kerak. Bosh muharrirda javobgarlik, mas'uliyat bor bu borada. Lekin men o'zimizni jamoamizga har bitta muallifga mandan ko'ra mas'uliyat sanda ko'proq, o'zingda degan talabni qo'yaman. Nimaga? Chunki u baribir men javobgar ekanman, bosh muharrir emas, men javobgar ekanman deb yana ham jiddiyroq yondashadi. Yana ham o'sha yozayotgan titrlarni xato bo'lmasligiga e'tibor qaratadi, ishlatilayotgan jumlalarini xato bo'lmasligiga harakat qiladi. Hamzaga demokratiya tarafdori, ya'ni ijodkorlarga erkin ijod qila olishlari uchun sharoit yaratib beradi, ammo lekin bittayu bitta qat'iy talabim bor jamoamizga. Bularga yoqadimi, yoqmaydimi, buni aytishim kerak. Kitob o'qish talabini men qo'yaman. Doimiy o'zim ustida ishlash kerak, doimiy kitob o'qish kerak. Hech bo'lmasa kuniga bir soatdan kitob o'qinglar deb tez-tez aytib turaman, lekin buni ular qanchalik amalga oshirishadi, qanchalik bunga rioya qilishadi, uni nazorat qilishning iloji yo'q. Yengillagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda, shunda ko'zim ko'rdi bahorni. Yoshlar telekanalida bir rejissyor bor. Uni siz yarim kechasi ham televizordan topasiz. Kerak bo'lsa 3-4 kunlab uyiga bormaydigan bu ijodkorimiz shijoatga to'la. Ishlab to'ymaydi. Yoshlar telekanali bilan bog'liq birinchi studiyaga kirganim 13 yanvar kuni bo'lgan. Birinchi 2 oylik har kuni qaysi syomkaga kirganim va nima ishlab bo'lganini bloknotimga yozganman. Birinchi 2 oylikda. Keyin menimcha ish ko'payib ketganmi yoki boshqa narsa, keyin to'xtatganman, lekin birinchi 2 oyligimni qaysi kuni qaysi syomkada bo'lganim, nima bo'lgani,
qaysi rejissyor bilan ishlaganim, Farx aka, O'ktam aka, Anvar aka, Faxriddin aka, Ulug'bek aka hamma bilan yozib borganman. O'sha paytda rejissyorga, o'sha rejissyor yordamchisiga, rejissyorga talab bor, ishlaringni topshirib ko'r, agar ma'qul kelsa, olishadi deb aytishgan. U paytda o'sha insta tayyorlagan o'zimizni 2-3 ta roligimiz bor edi. Shuni olib kelib O'ktam aka G'ulomovga topshirganman. Mayli ko'rib chiqib javobini aytamiz deb aytganlar. Javobni 25 kunlar atrofida kutganman. Yo'q, yaxshi bo'lgan, mana hozir shu yerda o'tiribman, demak javob yaxshi bo'lgan. Elyor To'laganov yoshlar hayotini yoritishdagi xizmati uchun Tahsin 2021 mukofoti bilan taqdirlangan. Saylov 2021 videoroliklar tanlovining eng yaxshi informatsion rolik yo'nalishida birinchi o'rin sohibiga aylandi. Elyor bu telekanalni o'z uyi deb hisoblaydi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Shunda savol tug'iladi. Nima uchun bunday? Mehr boshqachada. Umuman yoshlar jamoasiga, yoshlar kanaliga mehr boshqacha. Bildirilgan ishonch, komandani ishlashi, bitta odamni aslida potensiali yuqoriligini bilsangiz, lekin u 100% sizga o'sha potensialni ko'rsatib bera olmasa, bu sal boshqacharoq narsa-da, ya'ni meni va bizani komandani quvvatlayotgan ishi aslida potensiali juda yuqori jamoa. Va yuqori kuchli jamoa bilan ishlash har doim menga qanaqadir bir boshqacha bo'lgan. Bilmayman, ertalab kelayotganimda ham ishga, kechqurun ketayotganimda ham charchash haqida o'ylamayman. To'g'risi bu qanaqadir bir boshqacha gap emas. Va ish paytida ham agar anu futbolchilarda qancha masofa yugurganini biladigan datchik bor-ku. Bitta o'yinda qancha masofani bosib o'tgani kilometrda. Shunaqa bo'lsa, bilmayman, bizani komandani bosib o'tgan yo'li juda katta, katta kilometr tashkil qiladi. Marhamat qilib tushuntirib bersangiz. Novosibirsk bilan oshmoqchi bo'lib qolishgan. Nima bilmaysizmi? Hamma biladi-ku. Mehr va muhabbat tuyg'ulari telekanalimizni qurshab olgan desak, oshirib yubormagan bo'lamiz. Chunki bu yerda o'z baxtini topgan ijodkorlarimiz ham yo'q emas. Bizda kursdosh bo'lganmiz. Shuning uchun o'qishda fakultetimiz bitta bo'lgan va amaliyotga dastlab men yoshlar telekanaliga kelganman. Undan so'ng shu bo'lajak turmush o'rtog'im bu yerga kelgan va shu yerda munosabatlarimiz iliqlashib yaxshi bo'lib, birga ijodkorni ijodkor tushunadi. Buni o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz, chunki biz ijodni odamlar uchun boshqa soha vakili bilan hayotingizni bog'lash biroz qiyin, chunki u sizni tushunmay qoladi, efirlaringiz bo'ladi, kechroq borasiz uyga. Shuning uchun shu yerda baxtimizni topganmiz. Ruxsat berasiz ishlashga? Albatta, chunki ana aytadi, to'ydan oldin o'rtada memorandum imzolanadi deydi-ku. Bizda ham memorandum imzolangan. Albatta ishlashga men qarshi emasman, chunki ayol kishining uyda o'tirgani bir ishlagani yaxshiroq, chunki quloqingiz tinch bo'ladi sizni. Bu esa Mehribonu. U ham umidli jurnalistlarimizdan. Odatda muhabbatni insonlarning bir-biriga emas, balki birgalashib, bir tomonga qarashlarida namoyon bo'ladi deyishadi. Mana so'zimiz isboti. Mehribonu bu maskanda ikki karra baxtiyor. Bir tomondan sevgan yori, ikkinchi tomondan esa mehr qo'ygan kasbi. Bu sanani esimdan chiqmaydi. Bundan 4 yil avval 13 aprelda mana shu yerda edim. Aynan o'zim qiziqqan soha, yoshligimdan o'zim niyat qilgan sohaga ilk qadamim televideniyaga, yana shu jurnalistikaga kirib kelishimga mana 4 yil bo'ldi. Jahon tillari universiteti xalqaro jurnalistika fakultetini tamomlab, bu yil mana jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining magistraturasiga qabul qilindim. Jurnalist sifatida o'zimni namoyon qilishga harakat qilyapman. Bu yil aynan magistraturaga siyosiy huquqiy jurnalistikaga qabul qilindim. Mana shu yo'nalishga qabul qilindim va aynan siyosiy huquqiy mavzularni yoritishni va u yerda yechilmagan muammolarni hal etishni istayman. Thank you.
E'tibor bergan bo'lsangiz, yoshlar telekanalda bir kunda ko'rsatuvlar jonli tarzda bir necha marotaba efir yuzini ko'radi va mana shu jonli tarzdagi ko'rsatuvlar ASB1 studiyasida tasvirga olinadi. Bilasizmi? Aynan bitta studiyada 3-4 ta ko'rsatuvlar efirga chiqadi. Dekoratsiyalar shu tarzda qurilganki, siz hatto bitta studiyada mana shu ko'rsatuvlar tasvirga olinayotganini his qilmaysiz ham. Hozir yana bir o'yin tarzidagi ko'rsatuv tasvirga olinyapti. Sekinroq. Va biz sekin astalik bilan jarayonni birgalikda kuzatamiz. Oy. Sekin. Kiramiz. Bu yerda operatorlar va boshlovchilar. Aynan boshlandimi? Boshlanmadi-yu? Boshlamadimi? Aha, demak hali boshlanmabdi. Biz atashib ketibmiz. Mana boshlanish arafasida bu yerdagi dekoratsiya aynan o'yinga mos tarzda qurilgan, ya'ni jonli efirda o'yin tarzida tomoshabinlar bilan muloqot bo'ladi, telemuloqot. O'ng tomondagi dekoratsiyada esa davr informatsion dasturi uchun joy qilingan. Bu burchakda yana bir boshqa dekoratsiya, xullas ASB1 studiyasi mana shu ko'p funksiyali studiyalardan biri deb bemalol ayta olamiz. Bilasizmi, bosh operator, aynan yoshlar telekanalining bosh operatori kadrlarni kelib joylashtirdi. Buni o'zingiz ko'rib guvoh bo'lishingiz mumkin. Efir boshlanishiga biroz vaqt borligi sabab boshlovchilar bilan suhbatlashib olishga qaror qildik. Xo'pjon, qanaqa tayyorgarlik? Siz qizlardan ham ko'p tayyorgarlik ko'rar ekansiz. Hozir e'tibor bersam, ancha kutdim. Biz navbatma-navbat tayyorgarlik ko'ramiz-da. Birinchi Shahlo xon tayyorgarlik ko'radilar, keyin menga navbat tegadi. Unaqa demang-da. Tomoshabinlar noto'g'ri o'ylashyapsiz. Shunaqa, endi efirga chiqish uchun mana shu xalqimizga chiroyli ko'rinish uchun endi etika bo'ladi, estetika bo'ladi. O'shalarga amal qilishimiz kerak. Boshlovchi har bitta narsaga amal qilish kerak-da. Har bitta jihatiga e'tibor berish kerak. Tashqi ko'rinishi, so'zlashuv, so'zlardagi nutqlari har bitta jihatiga e'tibor berish kerak. Shu tomondan sizga sal ko'proq tayyorgarlik ko'rgandek bo'lib ko'ringan bo'lishi mumkin, lekin aslini olganda unaqa emas. Boshlovchi shunaqa zerak bo'lishi kerakki, har qanaqa vaziyatdan chiqib keta olish kerak deyishadi. Shunaqa vaziyatli bo'lganmi? Qanaqa chiqib ketgansiz? Albatta bo'lgan, juda ko'p bo'ladi. Mana shu ayniqsa jonli efir paytida har xil holatlar bo'lishi mumkin, kutilmagan holatlar bo'lishi mumkin. Masalan, bog'langan paytimizda o'sha ishtirokchi bilan suhbatlasha olmay qolgan vaqtlarimiz bo'ladi. Ularga qaytadan qo'ng'iroq qilish kerak bo'ladi yoki biror bir texnika ishlamay qolgan payt bo'ladi. Ayniqsa inkom bilan bog'liq muammolar ko'p bo'ladi. O'sha paytda endi olib chiqib ketish kerak vaziyatdan. Uni voqeami endi qaysi voqeani aytib bersam ekan, unaqa voqealardan ko'p bo'lganda. Deyarli har kun bo'ladi. Masalan, Shahloxonni qo'llaridan planshetlari tushib ketgan pastga. O'shani qaysi? Qanaqa tushib ketgan? Meni ziragim tushib ketgan. Baribir tushib ketadi, mana ko'rdingizmi, ko'p bo'lgan. O'shanaqa paytda endi kutilmagan holatda. Yo'q, yo'q, unaqa emas. Agar sekin olib bersangiz yoki tepib yuborsangiz, tomoshabin bu yerda xato bo'ldi deb o'ylashi mumkin-da. Rostdan o'sha xatoni to'g'irlab ketish kerak. Ya, mana planshetingiz tushib qoldi. Hayajonlangandan sizni qo'lingizda turishni xohlamayapti planshet ham. Savollar og'irlik qilyapti. Shunaqa chiqib ketganmiz. To'g'ridan to'g'ri efir bo'ladimi yoki ko'rsatuv? Agar ijodiy jamoa bir-birini tushunib ishlamasa, tomoshabin aziyat chekadi. Rejissyor, muallif va umuman kadr ortidagi barcha ijodkorlarni nima demoqchiligi o'sha ishidan ma'lum bo'lish kerak-da. Oldin sal tezroq yursangiz, kimdandir o'tib ketardingiz. Hozir tezroq yurish emas, yugurish kerak-da hozir. Chunki raqobat kuchli-da. Bu narsam o'xshamadi, bu ishim o'xshamadi, mana bu narsa men o'ylaganimdek chiqmadi deb biz o'tiraversak, biz qolib ketamiz. Hozir men ko'p aytaman o'zim atrofimdagilarga. Mana agar biz hozir harakat qilmasak, bizdan keyingi kelayotgan odam bizdan bemalol o'tib ketishi mumkin-da. Yoshlar telekanalda ishlaydigan jamoa boshqa telekanalga borib ishlashni tasavvuriga ham sig'dira olmaydi. Xususiy kanalda ishlab ko'rganmiz va u yerda qanaqadir o'zimni topa olmaganman. Qo'ysang-chi, kamtarligimni bilaman-da. O'zimni, o'rnimni, ambitsiyamni qo'ya olmaganman oldingi, shuning uchun menga qanaqadir erish tuyulgan o'sha kanal. Va u yerda yo'q, Elyor bo'la olmadim va yoshlar kanalini kelganimdan keyin ozgina, kichkinagina bir kichkina mitti yulduzi bo'lsa ham harakat qildim shunga va ustozlarimizni yordami, ko'magi bilan mana jonli efirlarni ozgina bo'lsa ham harakatga keltirib turibmiz. To'ppa-to'g'ri barakallar, chunki qo'ziqorinlarni o'rganar edi keyingisi. Tennisda har 3 ta partiya free deb ataladi.
Takrorlayman, tennisda har 3ta partiya free deb ataladi, shundaymi? Juda ko'p bo'ladi. Mana shunday haqiqatda jonli efir. Birinchi o'rinda o'sha ustozlarimiz jonli efirga tayyorlashgan bizni. To'g'risini aytaman, tasvirga olish ishlari bilan ko'rsatuvlarga unchalik ko'p ishtirok etmaganman. Mana shunday baxt nasib etyapti sizga rahmat. Lekin hozirgi savolingiz haqiqatda efirda, efirdan keyingi jarayonda o'sha so'zlarni aytmasam bo'lardi. Nega mana shunday qaysidir ma'nodagi bema'ni so'zni aytdim degan gap keladi insonning miyasiga. Xo'p. Bu sirni aytsammikin yoki aytmasammikin? Jonli efirga tasavvur qiling, siz mikrofonsiz chiqib ketdingiz. Mana shu holat bo'lgan jonli efirda. Boshlovchilarning oldiga qo'shimcha yordamchi rukun boshlovchisi sifatida chiqishim kerak edi va mehmonlarning kelib ketishi tezlashib ketgani sababli men ham shu mehmonlardan keyin o'zimni o'rnini topib shu jonli efirga chiqishim kerak edi tonggi dasturda va shu jarayonda tezlikka shunchalik ko'rsatuvning ichiga kirib ketganimda mikrofon tashxisdan chiqib ketdi. Jonli efirda ovozim chiqmayapti. Orqada kadr orti hamma ijodiy jamoa qo'l ko'tarib bir narsalarga ishora qilishyaptiki, qani Eliyorjon mana shuni tushunsa. Keyin bosh asosiy boshlovchini o'zi shu mas'uliyatni zimmasiga olib, shu yerda bizga yordam berib yuborgan do'stimiz bor bo'lsinlar. Va o'sha yerda mana shunaqa jarayonlar insonni tarbiyalaydi jonli efirga. To'g'risini aytsam, aniq tushuna olmaganman. Nimaga unaqa qilishyapti? Gapiryapman-u, lekin miyamda har xil savollar paydo bo'lyapti. Nega mana shunaqa harakatlar qilishyapti ekan? Chunki jonli efirda bunaqa holatlar bo'lardi, lekin aynan menga qaratilganligini anglamaganman o'shanda. Qanaqa yordam bergan boshlovchi? Xo'p, boshlovchi o'sha holatda so'zni, gapni o'ziga olgan, mas'uliyatni o'ziga olib, shunda kadr butun barcha kamera unga qaraganda, o'sha men kadrdan tashqarida bo'lgan holatimda muallif, ko'rsatuv muallifi kelib, haqiqatda seni mikrofoni ishlamayapti, nimani gapiryapsan? Ovozing chiqmadi shu holatda degan gapni yon tomondan kelib aytdi. Buni tomoshabinlar eshitmagan, lekin o'zi men kadrda ko'ringanimda ham hech kim eshitmagandi u ovozlarni, lekin shunday holatlar sodir bo'lgan. Kadr ortida ko'rsatuvni tayyorlash jarayonida hamkasblarimizning ichlarida shuncha ko'p gap borligini xayolimga ham keltirmagandim. Chetda agar ruxsat bersangiz, bir og'iz shu darajaga yetishdi, qo'llab-quvvatlagan jamoaga minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki rejissyorni jamoa qo'llab-quvvatlamasa, unga ishonmasa natijaga erishish qiyin. Chunki siz o'ylab qog'ozga yozdingiz, mana shunaqa qilamiz deb, avtor bilan kelishdingiz, muallif bilan kelishdingiz, o'ylab ishni qildingiz, lekin jamoa sizga ishonmasa, ya'ni kemaga chiqqan odam hamma bo'ldi, manzilga boramiz demasdan kimdir kemaga chiqish bilan qachon uyga qaytamiz deb tursa bo'lmaydi. Va mani qanaqadir jihatda omadli bo'lishim o'sha ishni birinchi boshlagan paytimizdagi o'sha imkon shu nuqtai nazar, so'z yoshlarga, navosh shu ko'rsatuvlardagi jamoa eshitgan, shu ko'rsatuvdagi jamoa ishongan. Ishonchli. Ya'ni nimagaki yo hali bu yosh, hali o'zi institutni endi bitirgan bola yoki hali tajribasi kam deb o'zlarini olib qochmagan. Men eslayman, qaysi eshikka kirsam, qaysi studiyaga, qaysi syomkaga kirsam, men uchun har doim ochiq bo'lgan. Hech kim nimaga kelding, nima qilib o'tiribsan deb bir og'iz gapirmagan. Hozir ham yoshlar jamoasi shunaqa. Yoshlar telekanali jamoasi shunaqa. Ya'ni o'zini o'rganishni istagan, o'zini ishini ko'rsatmoqchi bo'lgan odamga o'rgatishga tayyor. Va biz hozir mana ko'prik bo'lishimiz kerak. Bizdan keyingi keladigan do'stlarimizga bizdan kattalardan olgan qadriyatlarimizni yetkazib berishimiz kerak. Kadr orti va kadr oldi ijodkorlar, ular bir nuqtada kesishsagina ko'rsatuv muvaffaqiyatli chiqadi. Yozilmagan qoidalar bordi. Deylik, milliy teleradio kompaniyada deyarli barcha rejissyorlarning bir qoidasi bor. U tajribali bo'ladimi, u yosh bo'ladimi, kadrda bo'lgan yoki hozir ana shu syomka jarayonida bo'lgan boshlovchiga umuman yomon gap yoki qattiq bir tanbeh berilmaydi. Har qanday kamchiliklar bo'lsa, har qanday bir nima deydi, o'zgartirish kerak bo'lgan jihatlarni kamera stop yozildi yoki to'g'ridan-to'g'ri efirdan chiqdik deyilgandan keyin aytishadi.
Menga shu ana shu qadar yoqadiki, ko'nikibam qopmiz. Boshqa joylarda, televideniyadan tashqari holatlarda erish tuyuladi. Sahnada turganimizda yoki kadrda bo'lganimizda bizga qandaydir bir qaltis vaziyatda nojo'ya gap aytilsa. Chunki yuqorida nima deydi, qayd etganim, ko'zimiz bizni shu ruhiyatimiz otib qo'yadi. Yaxshi ma'noda. Umuman jamoa bilan ishlash bu juda ham muhim. Chunki men operator emasman, chiroq ustasi ham emasman, lekin kezi kelganda shu monitorda o'zimni ko'rib turamanmi, obratka deb qo'yamiz. Shunda rangim misol qororoq chiqyapman yoki juda ham oqarib ketganman. Shu narsani chiroqchiga aytsam, rahmat, falon svet ko'payib ketibdi, falon chiroq yoki operatorga hazillashib o'zim tushunmaydigan terminologiyadan foydalanib kelinni ochib qo'y, fokus avtofokusga qo'yib qo'ydingmi deb qo'yaman. Ya'ni bu kayfiyatni ko'tarish. Aslida nima gapirayotganimni bilmayman. Bularni o'zaro suhbatidan eslab qolganim. Barcha o'zini ishini qilish kerak, hamma inson. Lekin shu o'rinda nima deydi, charchagan ko'z yoki kun bo'yi ishlagan mutaxassisga ba'zida nimandir aytib qo'yish kerak. Yoxud kerak bo'lsa rejissyor yoki ana shu suflyorni aylantirib turgan assistent ham boshlovchi qilgan xatolikni aytib qo'yishi mumkin. Ya'ni to'xtang, mana shu joyda shu so'z qolib ketdi. Ey rahmat, sog' bo'ling. Jamoaviy ishlashsiz buni o'zi aslida televideniyani tasavvur qilib bo'lmaydi. Mudofa vazirligi tizimidagi harbiy qismlarda so'nggi yillarda muddatli harbiy xizmatni o'tash sifati tubdan o'zgartirildi. Askarlarga ixtisoslashtirilgan yo'nalishlar bo'yicha tayyorgarlik, askarlarga tayyorgarlik olib borilmoqda bo'lmaydi. Askarlar Mudofa vazirligi Mudofa vazirligi tizimidagi harbiy qismlarda so'nggi yillarda noqulay vaziyatlar, favqulodda holatlar juda ko'p bo'ladi. Yaqinda bo'lgani 19:00 da efirim bor. Shahardan tashqaridaman. Ya'ni shu vatanparvar ko'rsatuvni lavhasiga ketganmiz. Yo'l yarim soatlik yo'l. 6 da chiqsam bemalol 6:30 ga boraman. Shunda 19:00 da to'g'ridan to'g'ri efirga ulguraman deb o'ylaganman. Vaholanki hamma ishdan qaytayotgan vaqti shu o'rinda hamma negadir shahar markaziga kelayotgan vaqt ham bo'lgan. 2 minut qoldi efirga. Men hali kirmaganman, hali mashinani qo'ymaganman. Ana endi mana shu hansirash bilan kimdir mikrofon taqyapti. Turing, chiroq qo'yishimiz kerak. Hali mana shu ketmagan. Lekin Allohga shukr, shu bo'ldi efirdamiz deganda amallab nafasini rostlab. Endi bunaqa holatlar ko'p bo'ladi. Hali yoshmiz, lekin shunga qaramay qandaydir bir o'zgarishlar bo'ladi. Sochimiz siyriklashib qoladi, chiroqni shunday qo'yki, peshonamiz yaltirab qolmasin. Bo'y masalasida ham endi meni bo'yim 1.87 adashmasam, lekin kadrni shunday qo'yish mumkinki, bo'yi pastroq odamni bo'yini balandroq qilib ko'rsatish mumkin. Yoki agar o'sha kamerani tepadan qo'yishsa, meni bo'yim past chiqib qolishi mumkin. Juda ham ko'p detal va nuanslar bor. Bularga e'tibor beramiz. Siz boyagi mana shu bir qilganim tarjimon kerak bo'lib qoldi. Bir almotirmosh bor edi. Biroq bu odam kelsa, to'g'ridan kelardi. Har qancha kulgili tuyulmasin, lekin bu mana shu artikulyatsiya mashqlari, gimnastikasi bu juda ham muhim. Chunki nafasini ochib oladi, havo diafragmadan chiqishi. Chirchiq oliy tan qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida ta'lim sifati samaradorligini oshirishda xalqaro tajribadan foydalanish. Yaqinda yana bir holat, suflyor o'chib qoldi. To'g'ridan-to'g'ri efirdamiz. Qaysi lavha ketishini bilmaymiz. Uni o'chib qolganini ham sababi shunga bog'liq, ya'ni lavhani o'rni o'zgargan va hokazo. Endi nima qilasiz? Qo'lingizda matn bor, lekin siz o'qigan podvodkadan keyin pultda o'tirganlar boshqa lavhani qo'yishni reja qilgan bo'lsa, inkomda baqir-chaqir, ya'ni suyita bo'lyapti. Boqma. Nima qilasiz shu payt? Qo'limda qog'ozga qaradimda anons degan joyimiz bor, ya'ni bugun ko'rsatuvda ketadigan lavhalarning qisqacha mazmuni. Ana shularni birin-ketin sekin o'qib ketdim. Dasturimiz davom etadi. Bugun yuqorida ta'kidlaganimizdek,
falan mavzu bilen Andijon viloyatiga yuzlanamiz. Ana undan so'ng falan mavzuga ait falan rakamlarını sizga taqdim etmoqchimiz deganimda suflörde podvodga çıktı. Ha, demek aynen mana shu lavha ketarkan. Endi esa falan mavzuga ait lavhamiz bilen dasturimiz devam etadi. Marhamat. Shunaqa holat ki u yerda mas'uliyat go'yoki faqat sizning zimmangizda. Vaholanki bu bütün jamoa, rejissyor, muharrir, u yoqda ana shu qaysi lavha ketishini koordinatsiya qiladigan mas'ul inson bor. Ammo kadrda siz to'xtab qolgansiz. Siz esingizdan chiqmadi yoki nimani o'qishni bilmay qolmadingiz. Vaziyat shunday bo'ldi. Texnika pand berdi. Shunaqa bir ajoyib holatlar bo'ladi, lekin imkon qadar chiqib ketishga harakat qilamiz. Men zo'rman. Menga gap bo'lishi mumkin emas. Bu televiziya ishi uchun xos bo'lmagan jihat. Bizda birinchi shaxsda gapirilmaydi, chunki biz ko'pchilikmiz. Biz bir jamoamiz. Bir kishi hech qachon zo'r bo'la olmaydi, Feruzapa. Bo'ldi. Omadni kaliti shunda.